Assalomu alaykum, hurmatli magistrlar. Bugun amaliy etika va estetika fanining 11-chi taqdimot marosimini o'tkazishda notiqning imiji deb nomlangan mavzusiga to'xtalib o'tamiz. Biz sizlar bilan quyidagi 4-ta rejani ko'rib chiqamiz. Xo'sh, taqdimot nima? Taqdimot ma'lumotlarni o'zlashtirish va ko'pchilik oldida ochiq taqdim etish deb aytiladi. Taqdimotning bir nechta turlari bor. Ularga hisobot, ma'lumotnoma, press release, digest, axborot va reklamalar kiradi. Taqdimot marosimi o'zi nima? Shaxs va jamoa fikri, g'oyasi, qarashlari va konsepsiyalarini omma oldida ko'rsatish, isbotlash va ishontirishga asoslangan axborot almashuvining vositasi hisoblanadi. Biz yaxshi bilamiz, insonlar axborotni har xil yo'llar bilan qabul qilishadi. Eng asosiysi bu ko'rish orqali qabul qilinadi. Bu esa 83%ni tashkil qilishini ko'rib turibmiz. Demak, taqdimotga jiddiy yondashishimiz kerak ekanligini unutmasligimiz lozim bo'ladi. Taqdimotni o'tkazishga to'siq bo'luvchi omillar mavjud. Birinchidan, fikrda xatolikka yo'l qo'yish. Ikki ma'noli so'zlarga e'tiborsizlik, tayanch iboralarni noto'g'ri talqin etish, muhim masalalarni nazardan chetlashtirish, ma'lumotlardagi asosiy jihatlarni esdan chiqarish, axborotlarning subyektini noo'rin talqin etilishi, demak, to'siq bo'luvchi omillar sirasiga kiradi. Taqdimot marosimiga tayyorgarlik ko'rishda avvalo nimalarga e'tibor berishimiz lozim bo'ladi? Biz albatta birinchi o'rinda mas'uliyatni his qilishimiz kerak. Taqdimot hammaga ham nasib etavermasligini unutmaslik, auditoriya bilan yaqin hamkorlikka erishish lozimligi, taqdimot matni ustida jiddiy ishlash kerakligi, taqdimot marosimini vositalarini o'rganib chiqish kerakligi birinchi galdagi vazifalar hisoblanadi. Albatta, taqdimot uchun ba'zi joylarda xususan minbar ishlatiladi. Minbar muloqot jarayoni sizni auditoriyadan ajratib qo'yadi. Auditoriyani chalg'ituvchi keraksiz ma'lumotlarni aytib yuborishga turtki bo'ladi. Ko'pchilik tasavvurida minbar juda ham baland joy hisoblanadi. Agar ilojisi bo'lsa, minbardan foydalanmaslik ma'qul ko'riladi. Taqdimotchining harakatlari nima? O'zining jonli muloqot jarayonida ekanligini eslatib turadi. Kuchli hayajonlanishni oldini oladi. Tinglovchilarning diqqatini jalb etadi. Demak, har bir xatti-harakatimiz uchun biz mas'ulmiz. Taqdimotda biz nimalarga birinchi o'rinda e'tibor berishimiz kerak? Albatta, vaqtga, tinglovchilarning qiziqishlariga, tinglovchilarni rag'batlantirishga, omma taqdimotchi uchun oyna vositasi ekanligiga, savol-javobga va hayajonning kuchiga e'tibor berilishi kerak bo'ladi. Taqdimot paytida qanday holatlarda umuman savol bo'lmaydi? Taqdimotingiz hech kimga foyda bermasa, taqdimotdagi muammolar bir-biri bilan bog'lanmagan yoki fikrlar cho'zilib ketadigan bo'lsa, ma'ruzada tinglovchilarning qo'shtirnoq ichidagi og'riqli nuqtasiga tegib qo'ysangiz yoki sizni tushunishmasa, taqdimot tizginini yo'qotib qo'ysangiz ham shu o'rinda savol tug'ilmaydi. Savol berilganda biz nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Birinchi navbatda savol beruvchining savollarini hurmat yuzasidan yozib olishimiz kerak. Shu bilan bir qatorda savolga javob berishga qiynalsak, tinglovchilarga bu savolga javob topib, ularga albatta shu savolning javobini yetkazib qo'yishga va'da berish kerak bo'ladi. Tashqi ko'rinishga e'tibor nima? Taqdimotchi albatta tashqi ko'rinishga e'tiborli bo'lishi shart va majbur, chunki u jamoada o'zini ko'rsatishi kerak va ana shu jamoa sizni qanday qabul qilishi bu sizni tashqi ko'rinishingizga ham bog'liqdir. Demak, dastlabki tasavvur tashqi ko'rinish orqali bo'lishini
yaxshilab anglab olishimiz kerak. Tashqi qiyofaga yetarli e'tibor bermaslik natijasida ko'zlangan maqsadga erishish qiyin kechishini bilish kerak. Kiyimga e'tibor bermaslik o'z imkoniyatlariga yetarli baho bermaslik kayfiyatini paydo qilishini ko'ra olishdir. Palapartish kiyinish ijobiy natijaga erishishdagi g'o ekanligini his qilishdir. Kiyinishda insonning madaniyatlilik darajasi, didi, dunyoqarashi namoyon bo'lishiga befarq bo'lmaslikdir. Kiyim va tashqi ko'rinishning o'ziga yarasha shartlari bor. Kiyim erkin harakat qilishga xalaqit bermasligi lozim. To'g'ri tanlangan kiyim jism va qomatdagi qusurni yashiradi. Yon atrofdagilarga befarq kishilar palapartish kiyinadilar. Kiyimdagi har bir buyum, tugma, hattoki cho'ntak tashqi ko'rinishga ta'sir ko'rsatadi. Yengi kalta ko'ylak bilan kostyum hech qachon kiyilmaydi. Ko'ylakning yengi kostyum yengidan 2 cm ko'rinib turishi lozimdir. Rasmiy holatlarda kostyumning pastki tugmasidan boshqa barcha tugmalari qadalishi kerak bo'ladi. Kiyim va tashqi ko'rinishning asosiy 3 ta talabi bor. Ularning birinchisi o'zingizga munosib kiyim tanlang. U sizning didingizga munosib bo'lsin va albatta ozoda bo'lishi shartdir. Kiyim tanlashda yana nimalarga e'tibor beriladi? Kiyim majmuasida 3 ta rangdan ortiq rangli kiyim kiyish tavsiya qilinmaydi. Insonning ko'zi, sochi, tanasining rangi va fe'liga ko'ra ham kiyim tanlash kerak. Ko'ylak doimo kostyumga nisbatan yorug'roq rangda bo'lishi tavsiya qilinadi. Ko'ylakka mos va to'g'ri bog'langan galstuk bilan boshqalarga yaxshi ta'sirot qoldirishingizni esingizdan chiqarmang. Olachipor yoki katakchali ko'ylakka galstuk hech qachon taqilmaydi. Kiyim va galstuk doimo birgalikda ishlatiladigan aksessuar hisoblanadi. Taqdimotchining imiji. Birinchi, zamonaviylik, o'z imkoniyatlardan foydalana olish, boshqalarga taqlid qilmaslik, aniq maqsadi va tasavvurga ega bo'lishi. Hurmatli magistrlar, bugun mavzumuzga belgilangan barcha rejalarni ko'rib o'tdik. Keyingi mavzuda uchrashguncha salomat bo'ling.